salom do'stlar ahvollaringiz yaxshi deya umid qilaman bugungi darsimizda sizlar bilan yo'l ko'rsatish haqida o'rganamiz bu juda yam muhim mavzu ayniqsa turistlar sayohatchilar uchun juda yam qo'l keladi faraz qiling siz biror bir siz o'zingiz bilmaydigan davlatga bordingiz va begona shaharda yuribsiz tabiiyki siz o'zingiz xohlagan manzilga qanday qilib borishni bilmaysiz yoki bo'lmasam xuddi shunday holat biror bir turist yoki bo'lmasam sayohatchi misolida bo'lishi mumkin ya'ni ular o'zbekistonga keldi va o'zlari istalgan istagan manzilga qanday yetishni bilmaydi mana shunday holatlarda yo'lni so'rash va yo'l ko'rsatish haqida o'rganamiz salom teatrga qanday borsa bo'ladi avval o'ngga qaylasiz va to'g'ri yurib borasiz chap tomonda teatr bor